hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doim yuzda joydek va bugun biz sizlar bilan mazza qilib kompyuter o'ynaymiz va aytgancha meni kompyuterim juda ham kuchsiz, chunki men kompyuterim noutbuk bo'lganligi uchun o'rtog'imdan noutbukini olmoqchi bo'lib turibman. O'rtog'im retaildan berishga rozi bo'ldi, faqat bir kunga beraman dedi. Kechga ayniqsa ozga tushib qoladi, o'shaning uchun ertaroq, qancha erta borsak shuni ko'proq o'ynaymiz. Salom, mana o'zi ham turibdi ekan. Salom retail. Salom Zoydek, sizga kelyapman. Kompyuterni olaverib tayyorlab qo'ygandim boya narsalarni yuklab. Ha, bo'ldi. Uying bunisimida o'zi, yo bunisimida? Yo, orqabdagida, конечно. Ha, mayli. Mana shu kompyuter bo'lsa kerak, endi mana shu igrovoy kompyuter olgan ekan, yaqinda o'shani so'rib turgandim. Men ham bir o'ynab ko'ray, odamlarga o'xshab to'g'rimi? Rahmat, keyin ertaga olib kelib beraman o'zim. Mayli, retail omon bo'l. Va aytgancha boyitdan beri jitilar nimadir qilyapti, men uyimni oldida nima qilayotganini tushunmadim. Kameralar qanaqadir ko'zichami kameraga olyapti ekan. Va bu anavi hayratlanadigan joyi yo'q, chunki men ko'zichami eng chiroyli qishloqdagi eng zo'r ko'zichalardan biri. Salom jitil, nima qilyapsizlar bu yerda? Sen uyingda video olayotgan. Yo'q, uyimni video qilayotgan ularing bilmagan ekan mana shuncha paytdan beri. Yo'q, nimaga olyapsizlar demoqchiman prosta. Prosta uy juda ham chiroyli, o'shada o'rganyapmiz. Nimaga shunchalik chiroyli va o'zimizga yopishroq chiroyli uylardan qurmoqchimiz. Sizlar ham menga o'xshatib uy qurmoqchisizlar, mayli, lekin farqi yo'q. O'zim ham bilmadim, nimaga bunchalik chiroyliligi menimcha. Menimcha mana chiroyli qilsa kerak, yo mana ustunmi. Короче, mayli, xohlaganlaringni qilishinglar mumkin. Yaxshi, kameralar qayerda olaring, sizlar kamera yo'q edi. Ha, biz pulimiz ko'payib ketdi, biz boy bo'lib ketganmiz-ku, nima deysan? Mayli. Kamera orqasida, kamera to'g'risida boshqa yoqqa bosh. Ha, kamera orqasidan. Ha, xos. U meni uyim o'zi, aslida qanaqasiga boshqa joyga o'taman. O'zim uyim, xohlagan narsam qilaman. Olasam mana qilaman. Ha, men orqa yirik planda olavering. Mayli, короче, do'stlar, tezroq kompyuterni yoqik, mazza qilib bugun o'ynaymiz, chunki kompyuterni qayerga qo'ysam ekan, yerga qo'yib kelmayapti, yerda bemalol chiqolmaymiz kompyuterni. Qayerga qo'ysam ekan, mayli, bu noutbukimni olib turaveray, baribir hozircha kerak emas noutbukim. Buni bu yoqqa qo'yamiz, buni esa yo'q, tepaga bo'lib qoldi. Bu yerga qo'ysam bo'ladi o'zi. Voy, nima qilish kerak o'zi? Mana sindirib tashlaymizda. Qarabatda yumshoqqina o'tirib ko'ramiz. Kompyuter, keyin hozir aytgan protsessorni qo'yamiz, igrovoy kompyuter, keyin simlar yo'qmi? Bu Bluetooth ishlaydi ekan, sim yo'q ekan, shunday qilib ketaveradi ekan. Hozir mazza qilib birinchi navbatda qaysi o'yinni o'ynaymiz do'stlar, kommentariya yozib qoldiringlar, hozir kiraman. Hazlashdim, уже video tugab bo'lgan. Mayli do'stlar, boshlayman. Hozir kompyuterni yoqib qo'ydim. Juda ham zo'r kompyuterga o'xshayapti, qanaqadir papkalari ham bor ekan. Nima bu Windows-mi, Mac-mi, tushunib bo'lmaydi. Mayli do'stlar, ozgincha o'yinni olay. Kech bo'lmasa yotaman degan umiddaman. Men o'ylashim bo'yicha, lekin kompyuter bo'yicha agar yo'q bo'lsa ko'proq ham o'ynayveraman. Do'stlar, mayli, hozir ko'p ozgincha o'ynaychi. Qanaqa bo'ladi ekan kuchli kompyuterda o'zi o'ynash. Yotib olsam ham bo'ladi ekan. Yo'q, yotib olsam ko'rmay qoladi. Deqsam, kakaras mazza qilib o'ynaymiz endi. Mayli do'stlar, короче, hozir o'yin o'ynayman. Qani yoqilik kompyuterni. Qanaqani chapga-chapga, o'nga-o'nga, qani tezroq. Hozir mazza qilib kompyuter o'ynayapman do'stlar. Uje kecha bo'lib qopdi-yu. Uje har videoga olyapti ekan, voy, bu yerimagan ekan-da. Uje kech bo'lib ketdi, lekin o'yin boshqaga qiziqib ketyapman, zo'r o'yin ketyapti hozir o'rtoqlarim bilan o'ynayotgandim. O'shaning uchun hozir yana ozgincha uxlay, o'ynay demoqchi edim to'g'riroq. Keyin uxlashga yotaman. Nima o'ynagim kelyapti, ertaga berishim kerak ekan. Hammaga salom do'stlar, ko'rib turganingizlarda kecha kuni bilan uxlamadim, chunki kompyuterga o'ynashga juda ham kirishib ketdim. Ko'zlarim qizarib ketgan, hozir to'rtburchak ko'zlarim. Kompyuterni o'chirish kerak, chunki уже ertalab bo'lib qopti, tushunishimcha уже mana уже ertalab bo'libdi, tong otyapti, уже men hali uxlagani yo'q. Lekin kecha kuni bilan nimadir qurdi, retailer tash chiqib mumkinman, chunki o'yinga juda ham qiziqib ketdim, zo'r o'yinlar bor ekan. Mayli, charchadim rosa, hozir tashqariga chiqib ko'raychi. Menikiga o'xshatibdi sal, to'g'rimi? Uyini menikiga o'xshatibdi sal.
uy bir xil ko'y meniki bilan men tushundim mana qandaydir menikiga o'xshatibroq meni stilimda uy ko'znitsani qiladi deb tushunardim ha hozir mana uni so'rab ko'raychi rezil salom salom zoydek qayerda turding erta turganim yo'q просто uxlamadim короче nimaga meni uyimdaqa qilib qo'ydilaring chunki hamma uy menimcha da hamma даже anitlarda ham hammani uyi menikidaqa ko'znitsa qo'yib qurib tashlabsizlarku nimaga unaqa qilaring tushunishim bo'yicha senga uyga eng chiroylisi ekan kecha aytdiku video olayotganda ha uni tushundim просто meniki bilan bir xil qilishinglarni tushunmagandim просто video qilib menikiga sal o'xshatibroq qilasizlar degan umidda edim to'g'rirog'i bir xil qilib tashlabsizlarku ha hammaniki bir xil bo'lishi kerak hamma teng huquqli bu minecraft qonunidan qilingan konstitutsiyasida to'g'ri o minecraftni konstitutsiyasi bor ekan menimcha o'qib chiqish kerak menimcha qiziq bo'lsa kerak masalan modellarda to'rt chakallalarni urish mumkinmas desa mayli короче hozir uncha emas hozir hammaniki bir xil bo'lib qolsa masalan keyin nima qilasan adashib qolishing mumkin buni meni uyim u meni uyim deb adashib qolishinglar mumkin yo'q unaqasi ham bo'lmaydi biz uy joyimizni bilamiz chunki jetillar mega mega bo'ladi mega megaga mayli короче kompyuterni beray keyin uxlayman keyin ertaga bir bala qilib gapirib ko'ramiz balki fikrdan qaytara olarmiz житель салом салом зойдакс компьютерлар ёқтыбы ха ёқты вообще ёқты күні билан ойнадым болды башқа алмайман енді чунки бу компьютерда болсам ухламайман проклятие бар екен онда салом сенге ёқпайды ма шунақа бір хил үй болуш ха майлы буларга айтып болмайды уф мен үйге кірейлікче тоқта мен компьютерді бергенім ку kompyuter berganimi to'g'riroq ho zoydek sim aqlayapsan meni uyimda meni uyimda chiq bu seni uyingda ha meni uyim ko'rmayapsanmi men kompyuterim boshqacha senikida uni tushundim sen aytmasang ham просто axir aytdimku uylar bir xil bo'lib qolsa adashib qolamiz deb ha bir marta hech narsa qilmaydi bir martalik bo'lsa mayli unda hozir mayli bir martaga hech narsa qilmaydik hozir uyqum kelyapti tezroq uyga boraychi uh mana do'stlar oxiri uyimni topdim mana oxirgi uylar ekan mana shu qatordagi men boya nargisiga kiribman hozir uyimga kirayotgan uxlayman qani hoy zoydek nima qilyapsan meni uyimda bu meni uyim chiq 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 men yo'qlayapman qaramayapman aytgancha sen nima uyimda nima uyimda nima qilyapsan sen men seni uyingda emasman men o'zimni uyimdaman xohlagan qilaman to'g'riroq bu meni uyim kiyimin bo'ldi kiyimin kiyib oldingmi mana bu meni narsalarim sandiqda meni narsalar men kravatimni qayerga tiqding anqov kravatim qani ha cho'g'iladigan narsa qo'yibman rostlanib seni uying ekan narsalar seniku qani tezroq uyni bo'shatchi aytdimku men sizlarga bu yomon fikr deb ha to'g'ri ekan hamma uyi bir xil bo'lsa adashib qolamiz ekan hozir uyim o'zimni uyimni to'g'irlab olay mayli hozir uyimni to'g'irlamayman ha tezroq uyingni to'g'irlab olgin boshqacha men boshqa menikidaqa uy qurmanglar bo'ptimi ha mayli voy hozir ana qilib qo'yaman kim keldi eshikni kim ochdi zoydek nima qilyapsan meni uyimda hozir men tualetga kirishim kerak tezroq uyingdan chiq bu umuman olganda bu meni uyim nima qilyapsizlar mana vecherinka bo'lyapti meni uyimda nima bo'ldi rostlanib seni uying ekan hozir tezroq borishim kerak qayerga boraman uyim qayerda bilmadim mana uyiga bor balkim uyim qayerdaligini bilmayman buyam bilmaydi ekan короче o'rmonlarga bittasiga borasan короче uf tezroq chiqinglar uyimdan короче do'stlar mana shunaqasiga rudoyga o'xshatib qolmash kerak ekan короче uning uchun amin bo'ldim короче hammaga xayr uylarni to'g'irlashimiz kerak hali men ham zarlashim chiqib qoldi mayli do'stlar hammaga xayr sizlar bilan zoydeks bo'ldi hammaga omad do'stlar hammaga xayr